aytib o'tganimizdek gazoblok, penoblok uskunalarni tanishtiraman dedim. Mana bu yerda mana ko'ryapsizlar, gazoblok mishalkalari, umuman avtomat reysga hammasini ozginada hali assortimentlarni qo'yib qo'yganmiz. Endi komplektlar tanishtirishdan oldin mana birinchi gazoblokda asosiy ishlaydigan bunaqa mishalkasi. Bu mishalkasini ko'rib turib, buni shovqini baland deb o'ylashadi ko'pchilik. Unaqa emas. Bu mana shu mishalkani ovozi mana kelib aylanishini ko'rsat. Mana xuddi shunaqa ovozda mana yangi motorlar bo'ladi. Bemalol gaplashsa bo'ladigan, aylanishlari ham juda nol. Sababi manaqa qalin, o'zi maxsus shunaqa o'qlardan yasaladi. Endi hozir buni 220 ga qilib qo'yganmiz, xolis 380 ga ham qilib berilaveradi. Endi komplektlari hozir sizlarga obzor qiladigan bo'lsam, gazoblok uskunasi o'zi 1,5 ming dollardan boshlanadi. Hozir tanishtirganimizda manaqa mishalka. Bu ham 220 380 aytilgan zakazga qarab qilib beriladi. Va manaqa ikkita qolip. Bu ham oqmaydigan yangi pakeleniyadagi qolip 12 talik bo'ladi. Ikkitasida 24 ta, kuning 2 obrot qilsa ham 48 ta g'ish degani. Mana 4 tadan har bir tarafda 8 tadan manaqa bortlar qo'yilgan va manaqa universal reskasi. Universal ham boshidan oxirigacha xohlasangiz 10 lik, xohlasangiz 20 lik, xohlasangiz 30 lik kesadigan universal prostoy reska va manaqa arrasi, trosli arrasi bo'ladi. Va suyonkisida pasta 110 litrlik, pasta 1 tonnalik, tepada 110 litrlik konteynerdan yasalgan, o'ta konkret qilib yasalgan manaqa suv motorlari, tenti, suv datchigi, mana har bir tentni qo'shish uchun отдельныйdan avtomat hamma yo'g'i bilan buni 1,5 ming dollar bo'ladi. Endi qolip soni masalan ko'payishi, masalan 10 ta qolipi, manaqa prostoy reskasi manlar bilan relsda yuradigan qilib, manaqa avtomat reskali qilib mana to'kis qilamiz. Bunaqa variantda deydigan bo'lsa, 10 ta qolipi, bunaqa avtomat reskasi, relslarda yuradigan qilib 6,5 ming dollarga, 20 ta qolip bilan 9 ming dollarga. Endi qoliplar soni ko'payishiga qarab, endi kerak bo'lsa, mana rastor, lentalik, tarozilik qilinishiga qarab narxlarimiz oshib boradi. Aytilgan variantidan qilib berilaveradi. Masalan, ko'pchilik o'ylaydi, 1,5 ming dollar degan bilan qoliplarda ham farq qiladi. Masalan, avtomat reskani qoliplari sal usulli bo'ladi. Relsda yurgandan keyin tagidagi ham 8 ga 4 2 stenadagi profillar bo'ladi. Listlari hammasi Magnitogorskiy, rossiyskiy list, ular ham o'ta konkret qilingan bo'ladi. Endi men gazoblokga faqat o'zim penoblok ham chiqaraman deganlar uchun ham gazoblok, ham penoblok chiqarsa bo'ladigan komplektlarimiz bor. U komplektda nimalar bo'ladigan uchun pastda 200 litrlik, tepada 55 litrlik shablon, ikkita tenti, datchik, shlanka, planka, suv motor hamma yo'q bilan bunaqa bitta suv yonkisi, manaqa qolipidan 3 dona bo'ladi. Har bitta qolip mana listlar tayyor qilgan holatida 6 tadan bo'lsa, 3 tasida 18 ta chiqadi. Bular ham lazerni kesilgan, o'ta konkret, 0. Bunda manaqa ichidagi listlarni olib qo'yiladi. Gazoblokga quyiladi, listlar tiqib qo'yiladi. Tayyor kesilgan holatda chiqadi. Manaqa bitta trosi, mishalkasi, xohlasa 220, xohlasa 380, ana motorlar bilan bir xil bo'ladi va manaqa ko'rayotganingizda pena generator. Pena generatorlar ham xohlasanglar kapron, xohlasanglar propan gaz balon kichikroq variantidan qilib beriladi. Manaqa 50 talik kompressor, mikser, rastor bochka, shu hamma yo'g'i bilan buni ham narxi 1,5 ming dollar. Gazoblok, penoblok, tomsuvoq, uchtasi birda uskunasi shu bo'ladi. Endi kimlardir uchun ko'ralar desa, lazerda kesib, chiroyli aytilgan do'stlar davrasi, oila davrasi, qo'shni davrasi, dushman davrasi, aytilgan anaqasidan qilib beraveramiz. Xudo xolasa. Assortimentlarimiz xudo xolasa bor, hamma turlardan zakaz qilingandan keyin ertaga, indinga, 1 yildan keyin degan narsa yo'q. Vodiy bo'ylab kerak bo'lsa, ashkun o'rnatib bera olamiz. Endi vodiydan uzoqroq bo'lsa, dastavka uzoqligi hisobiga 1-2 kunga cho'zilishi mumkin. Endi hammasidan ham esdan chiqibdi mana narsamiz. Bu gazoblokga atxotini mana shunaqa qilib kirpich g'ish qiladigan, juda ham yengil bo'ladi, ham gazoblokga tayyor atxot musur narsadan ishlanadigan mana qoliplarimiz. Bu ham lazernida kesilgan 10 25 razmerda g'ish
chiqaradi. Endi mana burchaklar ko'chganiga e'tibor bermaysizlar. Endi bu yerda aqolinadi, baqolinadi shuni hisobiga. Bunaqa sinovlarimiz ham bor, xudo xolasa. Endi hammasi o'zimiz ustalar qilishadi, chiroyli. Endi ancha yillik tajribalari bor. Endi bu yerda pena uskunasini mana Lego deysizmi, xonalari bo'lish uchun pergorodka deysizmi, mana turbalik, endi trendda bo'lgan Euro komplekt, belida 2 qatorlik, 1 qatorlik hammasidan bor. Endi Euro komplektdan boshlaydigan bo'lsa, Euro komplektda 3 ta Euro qolib 60, 20, 30 razmerda chiqadi. Har bittasi 6 talik, 3 tasida 18 ta chiqadi. Qolibga qo'yasiz, 15 minut olib qaytadan qo'yilaveradi. O'shani hisobiga kuniga 2 ta, 3 ta qo'ysa bo'ladi. Qolib ko'ryapsizlar, 7 qator belida, taglarda ham 7 qator, oshiq-moshiqlar ham konkretidan qo'yilgan, listlar lazerni kesilgan Magnitogorskiy 3lik list, 3 plyusovoy deb sotishadi shuni. Bunaqa rastor bochka, pena generator, kompressor, bu ham yangi korobka holati, ichida pulsator, shlankalarigacha, mikser, yangi korobka holati, bonusiga kolonna listi, latok listi, bir satil penasi bor. Buni narxi $800 joyida, $850 vodiy bo'lib, $900 O'zbekiston bo'ylab. Liboy vrema qo'limizda tayyor bo'ladi. Endi mana обычный variantini belida 1 qatorli, 2 qatorli, 2 xil usulida qilingan. Endi komplektlarimizda faqat qolib farq qiladi xolos. Listlari ham, profillarni, ssenalari ham bir xil, faqat yasalishida material ko'proq ishlatilishiga qarab. Bunda belida 2 qator qilingan. Nariga bunaqasi 7 qator bo'lsa, bunda belida 2 qator. O'shani hisobiga bu обычный variantda narxi arzonlashgan. $730 joyida, $780 vodiy bo'lib, $830 O'zbekiston bo'ylab. Buni endi oshiq-moshiqlari bo'lmaydi, tagida profili bo'lmaydi. O'shani hisobiga ozgina farq qiladi. Bunda ham mana rastor bochka, kompressor, mikser, latok, tumba, pena generator hamma yo'g'i bor. Endi undan sal pastroq variantda endi bu 2018 dan shu uskunani sotsak, 18 dan biri trenddan tushmagan обычный komplektimiz. Endi ko'p joyda shu обычныйdan foydalanishadi. 3 ta обычный qolib, nargindan farqi unda 2 qator bo'lsa, bunda belda 1 qator. Bu ham asli bemalol ish beradi. U 5 yil, 6 yildan beri faoliyat yuritayotgan sexlar bor, qoliplari. Normalniy ish berayotgan. Chunki bunga nagruzka yo'q. Qolibga qo'yasiz, rastor xotadi olasiz. Ustiga chiqib tepalamasa, qiyshayib qoladigan narsa emas. Bunda ham 3 ta qolib, pena generator, rastor bochka, kompressor, latok, tumba, penalar bilan hammasi narxi $700 joyida. $750 vodiy bo'lib, $800 O'zbekiston bo'ylab. Endi pena generatorlar hamma turlardan bor. Endi kimlardir uchun pena generator o'zi kerakdir, kimgadir latok list, kimgadir kolonna list, kimgadir rastor bochka, kimgadir qolib kerak bo'lsa, отдельно hamma sotilaveradi. Xudo xolasa. Endi manaqa zakazga o'zim ishlayman, meni sherigim yo'q desa, manaqa zinali variantida e'tibor beringlar. Zinasiz u ish bermaydi. Sababi bu qolipdan baland bo'lish kerak. Qolipdan past bo'lsa, rastor to'kilmay qoladi. Qolipdan baland bo'ldim, buni nimadir ustiga chiqish kerak. Nimadir ustiga chiqadigan bo'lsa, tegib to'kilib ketishi mumkin. Shuning uchun o'zida zinali varianti mana shunaqa o'zi o'ntiradigan bochkalar ham zakazga qilib beriladi. Xudo xolasa bular ham bor. Endi assortiment qoliplardan ichi turbalik. Ichi turbalik, Euro qolibga ichi turbalik qilganmiz. Ichida 100 lik deysizmi, 76 lik deysizmi, kerak bo'lsa 120 lik deysiz, 120 lik variantida turbalik qilib, teshiklik qilib beramiz. Bu bir-biriga svyazka bo'ladigan qoliplarimiz. 3 ta bunaqa qolip bo'ladi. Rastor bochka, pena generator, kompressor, mikser, bir satil penasi va latoga bo'ladi. Endi bunda kolonna kerak bo'lmaydi. Bunga shart emas. Mana shu variantdagi qoliplar ham zakazga qilib berilaveradi. Endi kerak bo'lsa, masalan, Euro komplekt olib turib, buni listlarini o'zini olsangiz bo'ladi. Manaqa Lego listlarini o'zini отдельно olsa bo'ladi. Bu ham mana shu Euro komplekt hisoblanadi. Nargini narxi esimdan chiqib qoldi. $1000 O'zbekiston bo'ylab olib borib qo'shlar o'rgatib ishga tushirib beramiz. $900 shu yerdan olib ketilishlari mumkin. $950 vodiy bo'lib. Endi $850 joyida $900 vodiy bo'lib, $950 O'zbekiston bo'ylab Legolik komplektimiz. Bir-biriga svyazka bo'ladigan, mana ko'ryapsizlar. Mana bort holati, tagi kirgan holatda bo'ladi, bir-biriga svyazka bo'lib bo'ladigan variant. Bu ham nargi komplektlarda nimasi bo'lsa, bunda hamma shu narsalar bor. Faqat buni latok tumbalar Legolik bo'ladi. Shunisida farq qiladi.
qoliplar legolik farq qiladi, shunisi xolos. Bunga ham kerak bo'lsa prostoy list qilib, prostoy qilsanglar bo'ladi. Endi xonalari bo'lish uchun mana periga o'tgan. Xudo xolasa hammasidan zaxiralarimiz bor. Endi xomashyolar nima deb ko'pchilik savol beradi. Pena blokka asosiy xomashyosi gips. Gips O'zbekistonning mahalliy xomashyo. Umuman deyarli hamma davlatlarda bor, ishlab chiqariladi gips. Sement, endi sement umuman muammoli narsa bo'lmay qoldi. Suv, pena. Pena degani ko'pik degani. Ko'pik nimada bor? Shampunda bor, sovunda bor, gelda bor. Umuman shu ko'piruvchi narsalardan tayyorlanadi. Vobshe muammo emas. Xomashyolarda umuman muammo yo'q. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, ekranimizda raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.